Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ismim Shehroz, vrach stomatolog. Tish olgandan keyin tavsiyalar. Ko'pchilik tishni olgandan keyin uyda nima qilishni bilmagani uchun qiynalishadi. Mana aytaylik, vrach qabuliga kelsiz, tish bilan ma'lum sabablarga ko'ra u tish olinadigan bo'lsa, tish olindi, joy bo'sh, keyin qon bilan to'ldi. Vrach qabulida bo'ladigan muolaja. Undan keyin uyga borib qilinadigan tavsiya, ya'ni o'sha patientning vazifasi. Mana kichkinagina tavsiya beriladi bizda. Tavsiyada aytilgan mana birinchisi tish olingandan keyin qon bilan to'ldi, vrach tampon tishlatadi. Tampon tishlangandan keyin o'sha tishlangan holda saqlash kerak 30 minut davomida. Ikkinchisi 30 minutdan keyin tampon tutib, yana 2 soat ovqatlanmaslik. Uchinchisi, 1 sutka davomida shu tampon tomonni til bilan tegmang, chayqamang va shu tomonda uxlamang, issiqlik tegizmang. To'rtinchisi, anestetik ta'siri o'tgandan agar og'risa, sinipar ichsangiz bo'ladi, og'riq qoldiruvchi. Beshinchisi, agar 12 soat qonash to'xtamasa vrach bilan bog'laning. Nima degani bu? Mana qon bilan to'ldi, paxta qo'yib yoki tampon qo'yib tishlatilgandan keyin mana oson qilib tushuntirganda tish olindi. Mana tampon vrach tampon qo'yadi-da, tishlatadi. Tishlagandan keyin yarim soat jag' umuman qimirlamas kerak. Patientlarga aytamiz, tishlang tamponni deb. Tishlaydi-da gapirgan vaqtda bunday gapiradi. Bunday mumkin emas. Tishlandimi shu turishda gapirish kerak. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Shunday deb. Bu ikkinchidan, tuflamoqchi bo'lsa ham tish yorig'idan tuflash kerak. Harakat kelmasdan. O'sha yarim soatdan ketgandan keyin paxtani olib tashlaymiz. 2 soat yana hech narsa yemaymiz. 2 soatdan keyin qotgandan keyin yana 1 sutka bunga tinchlik berish kerak. Chayqamaslik. Issiqlik tegizmaslik, til bilan chuqalamaslik kerak, chunki qon yaxshigina qotmagan bo'ladi hali. 12 soat, 24 soatdan keyin, 1 sutkadan keyin bemalol chayqasangiz ham, hattoki biz hazirlashamiz patientlarga, marojniy yesangiz ham mayli deb ruxsat beramizki, bir kundan keyin bu qotgan bo'ladi.